Dunyo bo'yicha elektromobillar uchun eng qulay davlat qaysi davlatligini bilasizmi? Gap shundaki, KEP kompaniyasi butun dunyo bo'yicha yetakchi davlatlar reytingini tuzdi va bu reyting 16 ta davlat peshqadam bo'lmoqda. Birinchi o'rinda Xitoy davlati. Bu davlatda 22 milliondan oshiq elektromobillar bor ekan, 600 mingdan oshiq elektrobuslar va 3 million 900 mingdan oshiq zaryadlash stansiyalari mavjud. Va eng asosiysi, dunyo bo'yicha eng kuchli to'qqizta yirik avtomobil ishlab chiqaruvchilari bor ekan. Ikkinchi o'rinda esa Hindiston davlati. Bu davlatda ham yirik elektromobil ishlab chiqaruvchilar mavjud bo'lib va eng asosiysi, bu davlatda dunyodagi barcha elektromobillarga batareyka yetkazib beruvchi yirik korxonalar mavjud. Uchinchi va to'rtinchi o'rinlarda esa Rossiya davlati va Turkiya davlati. Endi Rossiya davlati yirik ishlab chiqaruvchilarga juda yam katta subsidiyalar ajratgan holda juda yam katta yo'l ochmoqda elektromobillarni rivojlanishi uchun. Turkiya ham xuddi shunday yirik ishlab chiqaruvchilarni jalb qilish maqsadida juda yam katta bo'lgan subsidiyalar ajratmoqda va eng asosiysi, elektrostansiyalarga juda yam katta subsidiyalar ajratdi. O'zbekiston esa bu reytingda 14-o'rinda ekan. Azizlar, bizga obuna bo'lishni unutmanglar, fikrlaringizni kommentariyalarda qoldiring, bu biz uchun juda yam qiziq.